Siz nima haqida ko'p gapirasiz? Блядь, что в Подмосковье, блядь, Xo'p, biz nima haqida ko'p gapiramiz? попрыгал, начался, бля, грибной бум. Variantlar: Впереди несколько лежачих полицейских. Futbol, mashina, Ну, может быть, только, блядь, tijorat. в том районе, Demak, shu narsani yaxshi ko'ramiz. может, погода чуть Endi отличаться, sizni блядь. majlisingiz, sizni ulfatlaringiz nimani ko'proq eslashadi? В Подмосковье, блядь, Demak, shu narsaga muhabbati bor. погода так попрыгала, начался, бля, грибной бум. Demak, u haqida gapirmayapmizmi? Demak, unga nimamiz yo'q bizni? Muhabbatimiz yo'q. Muhabbat har holatda Habibni yo'lida bo'lishlik. Блядь, в одном районе Endi qalbida muhabbati bo'lmagan odamlar masjidga kirganda namozni qiyomiga yetkazib o'qiydi. Sunnatlari bilan. Блядь, из-за того, что погода Endi так uyiga попрыгала, borganda начался, бля, nari грибной beri бум. O'qib qo'yadi, sunnatni o'qimaydi. Впереди несколько лежачих Demak, muhabbat yo'q. полицейских. O'zini shahrida bo'lganda taqvoli, qora aka, assalomu alaykum.